Bir acayip rivoyatlar vardı, istiyiz ama. Yani tayoq ko'targan bir insonni bir tayoqni bir uchini ko'taradi, voh yengil deb tashlab yuboradi. İkinci uchini ko'taradi, voh yengil deb tashlab yuboradi. Ama o tayoqni o'rtasidan ko'tarayotgan vaqtda ya buncha og'ir dedi-da tashlab yuboradi. Shunda so'raydilar, birodar, bu oddiy tayoq bo'lsa, bir uchini ko'tarding, yengil deb tashlab yubording, ikkinchi uchini ko'tarding, yengil deb tashlab yubording. Nimaga o'rtasidan olayotgan vaqtingda og'ir deb tashlab yuboribsan dedi. Shunda u odam oddiy qilib javob beradi. Ya'ni tayoqning birinchi uchi hozirgi zamonni o'ylab yashash. Ya'ni kuzatishingiz mumkin, ko'pchilik insonda shunaqa qarash borki, dunyoga o'zi bir marta keldik. Maza qilib yashab qolsak yaxshi emasmi dedi. Ya'ni bu nimani unutadi? Tayoqda ikkinchi uchi bu oxirat. Oxiratni unutadi. Yoki aytish mumkin kimdir. Yoki dedi shu tayoqda ikkinchi uchi. U dunyoyim uchun harakat qilay dedi. Shu dunyosini qaysidir ma'noda unutadi. Uni otalik vazifasi bor, uni turmush o'rtoqlik vazifasi bor. Barcha vazifalarni unutib qo'yadi. Qaysidir ma'noda nima qiladi? Uzoq safarga otlanishi mumkin. Bir burdan non bilan qorni to'yadi. Bir xoplam suv bilan qaysidir ma'noda chanqoq qondiradi. Lekin shu dunyoda bo'lib turib, o dunyoni o'ylab turib tayoqni ko'tarish bu qaysidir ma'noda qiyin dedi. Shuning uchun mana bu biz xohlayman degan savolimiz ham o dunyoyimizga, ham shu dunyoyimizga javob berish kerak. Ya'ni nimani xohlaysiz?